Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi videoroligim boshqa videoroliklarga nisbatan ozgina boshqacharoq bo'ladi. Sababi bugun nafaqat gul ekamiz, balkim gul ekish bilan birgalikda gullarim uchun ishlatadigan mahsulotlarim haqida ham gaplashib o'tamiz. Ya'ni to'liqroq ma'lumot beraman, qayerdan olaman, kimdan olaman, necha pulga olaman, hamma-hammasi haqida to'liq ma'lumot beraman va sizlar uchun juda ham kerakli bo'ladi degan umiddaman. Qisqa qilib aytganda bugun sizlardan juda ham ko'p keladigan savollarga javob berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Nomer 1 savol. Har doim uchraydigan savol, ba'zida jahlimni chiqaradigan savol, ba'zida kulgim ham keladi. Shukrona, nima uchun sizning gullaringizda tez o'zgarish bo'ladi? Nima uchun tez-tez detka beradi? Nima uchun ikkinchi rinkalaringiz darrov tomir chiqaradi? Nima sekretingiz bor? Nimani bizdan yoshirasiz? Nima uchun bizni gulimizda unaqa emas? Bir yillab detka bermaydi. Bitta bargini oylab kutamiz chiqishini. Ekkan cheringkalarimiz chirib qoladi. Nima uchun unaqa? Degan savolni juda ko'p duch kelaman. Bu savolni javobi juda ham oddiy. Har bitta gulni yaxshi ko'rgan inson birinchi o'rinda guli uchun to'g'ri grunt tanlashni bilishi kerak. To'g'ri tuproqni tayyorlab bersangiz, gulingizga kerakli bo'lgan unumdor, yengil tuproq bo'ladigan bo'lsa, sizning gullaringizda hech qanaqa problema bo'lmaydi. Hatto gullarimni tuprog'ini har bitta videoroligimda ko'z oldingizda tayyorlab ko'rsatganimdan keyin ham yana ham ko'p savollar tushadi. Perlitni qayerdan oldingiz? Vermikulitni necha pulga oldingiz? Kokosni topolmayapman, keramzitni topolmadim degan problemalar bilan chiqishadi. Bu problema menda ham bo'ladi. Shunaqa vaqt bo'ladi. Ba'zida yo perlet topilmaydi, yo vermikulit topilmaydi, yo torf topilmaydi. Xuddi sizlardagi problema menda ham ko'p uchraydi. Va bu problemani osongina yechimi topildi bugun. Mana shu gruntni juda ham yoqib qoldi sostavi menga. Verxovoy torf, kokosovoy torf, biogumus, perlet, vermikulit. Bunga faqatgina drevesni ugl aralashtiraman. И мен хохлаган тупроқ. Ҳама гулларга тўғри келадиган универсальный тупроқ бу. Бир тадбиркор инсон чиқаряпти бу тупроқни, жуда ҳам катта савобга қолди бу тупроқни чиқариб, чунки перлит қидирмайсиз, вермикулит қидирмайсиз, торф қидирмайсиз, верховой торф ҳам бор, кокосовый торф, биогумс ҳама нарсаси бор. Tayyor mana shu tuproqni o'zini olasiz, gullaringizga ishlatasiz. Faqatgina drevesni ugl dabavka qilsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi. Drevesni uglsiz men tuproqlarimni ishlatmayman, sababi drevesni ugl ham gullaringizni aktiv o'sishiga yordam beradi, ham ma'lum miqdorda hasharotlardan himoya qiladi, ham gullaringizni, tomirlarni har xil kasalliklardan himoya qiladi. Shuning uchun drevesni uglni dabavka qilaman. Bu gruntni kilosi 10,000 so'm ekan, bitta qopda 5 kilo turar ekan. Hozir kimdan olishingizni, telefon nomerlarini, ismlarini ekranda yozib qoldiraman va juda ham zo'r aksiya sizlar uchun. Bir oyga aksiya so'radim men. Meni obunachilarim uchun bir oyga aksiya qilib bering. Mana shu tuproqni meni nomimdan chiqsangiz 20% skidka qilib beradi sizga. Faqat bir oyga amal qiladi bu skidka. Ya'ni 10-noyabr bugun 2024-yil, 10-dekabr 2024-yilgacha bir oy ro'parosa amal qiladi va mana shu bir oy ichida siz gruntni, mana shu tuproqni zakaz qilib olishingiz mumkin. Buni har tomonlama o'ylab ko'rdim, har tomonlama tekshirib ko'rdim. Bozorda torf olsam yoki biogumus olsam, har doim nam holatda bo'ladi. Ya'ni kiloga oladigan bo'lsangiz, yarim kilo narsani suv sepib, 1 kiloga aylantirib qo'yadi ular. Bu yerda esa unaqa emas, tuproq juda ham yengil, qurigan tuproq, unaqa nam bo'lib yotgan, ho'l bo'lib yotgan tuproq emas. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir bu tuprog'imizda o'zimni eng chiroyli gullarimdan bittasini ekib ham ko'rsataman. O'sha vaqtda ham ko'rasiz tuproqni juda ham quruqligini, yengilligini va siz hech qanaqasiga yutqizmaysiz. Kilosi og'ir kelmaydi.
Kapını ham ko'rib turibsiz, kattagina. 5 kilo bor mana shu yerda. Va bu 5 kiloni siz yana 20% aksiyada olishingiz mumkin. 1 oy ichida tezroq harakat qilsangiz, meni nomimdan chiqsangiz, Shukronani podpischigimiz desangiz, meni nomimdan chiqqanlarga 20% aksiya e'lon qilgan. Endi navbatdagi mahsulotlarimni ko'rsataman. Meni eng sevimli mahsulotlarim bular. Perlet 10 ming so'm. Vermikulit 10 ming so'm. Qarang, men 10 mingga mana shuni yarmini olaman bozordan. 10 mingga shuni yarmini olaman, lekin bu yerda ham to'ldirib solingan, og'zigacha ham yon boshidan ham ko'rsiz bo'ladi, semizgina bo'lib turibdi. Kara, keramzit, hamma narsasi bor ularda. Mana shu ekrandagi telefon nomerga bemalol murojaat qilasiz. Men bu keramzitni ayol baxti gulimni keramzitga ekib davolashni ko'rsatganimda juda ko'pchilikda problema bo'ldi. Keramzit topa olmadi. O'rniga buni ishlatsam bo'ladimi, uni ishlatsam bo'ladimi degan savollar bilan rosa qiynashdi meni. Topilmaydi, hech qayerda yo'q deyishadi. Mana sizga yechim. Xohlasangiz shunaqa katta razmerdan, xohlasangiz melkiy razmerdan bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Mana torf. G'ishlik torf. Buni suvga eritganingizda bir tog'ara torf sizda ancha vaqtga yetadi. Temir moddasi haqida ko'p aytib o'taman, chunki temir moddasini gullarimga tez-tez berib turaman. 15-20 kunda bir marta beriladi. 1 litrga 2 gram solib va 3 marta berganingizda gullaringizda temir modda yetishmovchiligi bo'lmaydi. Gullarning bariklari ocharib, ranglari o'zgarib ketganda juda ham foydali. Tuprog'imga har doim asmokot aralashtiraman. Bu 2-3 oylik dozadagi asmokot juda ham yaxshi effekti bor. Buni ham juda ko'pchilik topolmasdan qiynaladi. Mana 100 gramligi, mana shu 100 gram kattagina idishda. Buni ham bemalol zakaz qilsalaringiz bo'ladi. Biogutin juda ko'pchilik topolmaydi. Gumatkali tabiiy mahsulot hisoblanadi. Bularni ham bemalol zakaz qilib olsangiz bo'ladi. Hozir juda ko'pchilikni gullarida uchrayotgan problema hasharotlar hujum qilgan vaqti. Qora pashsha, oq pashsha, shira, yana qanaqa hasharotlar farqi yo'q. Mana shu aktarani har doim ishlataman. Va bunda hech qanaqa hid yo'q, hech qanaqa zararlanish yo'q. Meni organizmim juda ham slabi bo'lganligi uchun darrov otravleniya bo'lib qolaman dorilarni hidiga. Fufanon ishlatib ko'rdim, B58 ishlatdim, yana nimalar ishlatdim. Xullas, hozir uni nomlarini aytib o'tirsam ancha vaqt ketadi. To'g'risi, nomlari ham esimdan chiqib ketgan, sababi anchadan beri shu aktaraga o'tib olganman. O'sha narga dorilarni ishlatganimda juda ham o'tkir bo'lib, atravleniya bo'lib kasal bo'lib qolganman. Bu aktarada esa hech qanaqa hid yo'q, hech qanaqa yomon ta'siri yo'q. Uyda yosh bolalarim bor, bilasiz. Baribir bolalardan uzoqroqda qilishga harakat qilaman, lekin uyda hech qanaqa hid bo'lmaydi. O'zim atravleniya bo'lmayman. Mana shu narsa gullarimga juda ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Aktara deb aytsam, ko'pchilik topolmaydi mana sizga yechim. Bemalol mana shu telefon nomerga murojaat qilib olishingiz mumkin. Karnivin, cheringalaringiz nima uchun tez tomiratadi deysiz-ku? Mana shu karnivindan foydalanaman va karnivinni ta'siri ostida tez-tez cheringalarim tomir chiqaradi. Sirkon, ipin. Bular gullarni stressga tushganda tuvagini almashtirasiz, tuprog'ini almashtirasiz yoki tashqaridan ichkariga kirgizasiz, ichish paytida gullaringiz stressga tushadi. Mana shunda mana shu preparatlar sizga juda ham asqotadi. Har bitta gulchini uyida bo'lish kerak bu narsa. Ham bu stressdan chiqaradi, ham gullaringizni immunitetini oshirib beradi. Bundan tashqari
Uçta 20 deysiz mi? Uçta 15 deysiz mi? Mana kali fosfat deysiz mi? Kali deysiz mi? Magni deysiz mi? Kanaka udabriyenye bosa hamasidan bor bularda. Men hozir o'zimda kerakli bo'lganlarni zakaz qildim. Oldim va sizlar uchun xohlagan, so'ragan udabriyenizni, xohlagan mahsulotlaringizni xohlagan vaqtingizda uyingizgacha yetkazib berishadi. Dostavka xizmati 12 ta viloyat bo'yicha ishlab turibdi. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Eng yaxshi yana bitta yangiligim, mana shunday mahsulotlarga, mana shu preparatlarga. Bulardan tashqari juda ham ko'p yana udabriyenlari bor, hatto agrochemni 6 talik nabori ham bor bularda. Xohlaganingizcha, xohlagan narsangizni zakaz qilishingiz mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab dostavka xizmatlari ishlaydi. Yetkazib berishadi. Hatto ishlatish tartibini ham o'rgatishadi. So'rasangiz, hech qanaqa problema bo'lmaydi. Hammasidan ham zo'ri nima bilasizmi? Mana shu mahsulotlar uchun xohlagan udabriyeniz uchun xohlagan kalechistvaizda oling. Farqi yo'q. Belgilanmagan miqdorda olishingiz mumkin. Sizga 5% sketka qilib beradi. Faqatgina meni nomimdan chiqsangiz. Shukronani obunachilarimiz desangiz, sizga bu mahsulotlarga 5%, tuproq uchun 20% aksiya qilib beradi. Bu faqat bir oyga amal qiladi, ya'ni 10-noyabrdan 10-dekabrgacha 24-yil. Mana shu bir oy ichida o'zingizga kerakli bo'lgan hamma narsani oling va aksiyalarga ega bo'ling. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zim uchun uyimda qolmagan narsalarni oldim. Endi esa bu tuprog'imizni sinovdan o'tkazish vaqti keldi. Qani boshlaylik-chi unda. Bismillahirrahmanirrahim. Ochib oldik tuprog'imizni. Sizga aytib o'tganimda qarang, qanaqa quruq holatda. Ho'l bo'lib, nam bo'lib, tosh bosadigan bo'lib turgani yo'q, juda ham yaxshi holatda. Bozordan oladigan bo'lsam, buni yarmini men 50 ming, 60 mingga olishim mumkin edi. Mana o'zimizga keraklichasini olib olamiz. Qanaqa gulni ekar ekan Shukrona bugun deb o'ylab turgan bo'lsangiz, mana shu tuprog'imizga qarang. Mana shunday tuproq qilib bersangiz gullaringiz maza qilishadi. Bugun biz mana bu gulimizni tuprog'ini almashtiramiz. Tomirlari chiqib ketishni boshladi. Mana tomirlari. Uchta to'rtta gulimni tuvagini almashtirishim kerak. Sizlarga hozir drevesniy uglni magazindan olganimni ham ko'rsataman. Magazindan olingani shunaqa katta-katta bo'ladi, maydalab ishlatib olasiz. Mana bunisi esa o'zim tayyorlaganim. Hovliga borganimda varenye qaynatayotgan ekan uydagilar. Qaynatib bo'lgandan keyin katta-katta o'tinlarni shunaqa chala yongan joylarini sindirib-sindirib paketga solib olib keldim. Uddabronlik ayollarda yaxshigina bo'ladi-ku. Kimdir buni tayyorlashga erinib sotib olishni ma'qul ko'radi. Menda har ikkalasidan ham bor. O'zi buni tayyorlashni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. O'choqda yonib sovigan o'tinni bo'laklarini chala yongan. Mana hali kulga aylanib bo'lmagan shunaqa joylarni solamiz. Mana shu drevesniy ugl chala yongan o'tin bo'lagi.
juda ko'pchilikni o'rgatib oldim shu narsaga. Oldinlari drevesniy ugl desam yoki chala yongan o'tin bo'lagi desam, nima narsa u, qanday bo'ladi, ko'rinishi qanday bo'ladi, hatto ko'mir olib kelib tuproqqa aralashtirib qo'yganlar ham bo'lgan oramizda. Lekin hozir mendan ham yaxshi bilishadi. Mana yeterli çünkü soyganımız menge ko'rinishi juda ham yoqayapti tuproqni. Torf miqdori ko'proq ekan menga yoqadi. Torfni ko'proq bo'lgan. Chunki bunaqa tuproqda gullaringizni tomiri mazza qilib nafas olib, mazza qilib o'sadi. O'zingiz ham qiynalmaysiz, gulingiz ham qiynalmaydi. Suv berganingizda tuprog'i tez quriydigan tuproq bo'lsa, gullaringizni tomirida hech qanaqa kasallik bo'lmaydi. Hozir endi tuvagimizni olamiz. Mana bu uzun tuvakni ichidagi qismi aynan mana shu teshikchalarni yopish uchun shu keramzitdan foydalanaman. Mendagi keramzit mayda razmerdagi keramzit edi, o'sha teshikchalardan tushib ketishi mumkin edi. Bu esa ayni muddao bo'ldi. Mana keramzitni nima uchun solamiz? Tagida suv yig'ilib qolmasligi uchun solamiz. Suv quyganimizda suv tezroq tushib ketsa, tagida yig'ilib qolmasa, mana bu teshiklari yopilib qolmasligi uchun shu keramzitni qo'yamiz. Va o'sha quygan suvlarimiz tez-tez tushib ketsa, gullarimizda hech qanaqa problema bo'lmaydi. Ya'ni tomir kasalliklari uchramaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Aynan mana shu asnoqotimizdan ham ishlatamiz. Mana shuncha so'sam bo'ladi. Ozgina tuprog'iga aralashtirib qo'yaman. Bu tarafdagi tuprog'imizga ham aralashtirib yuboraman. Mana. Tuvagingizni katta kichikligiga qarab chamalab solaverasiz. Shuni ham ko'pchilik so'raydi, qanchaga qancha solay deb. Men mana shunaqa katta tuvak bo'ladigan bo'lsa, 9 litrlik, 10 litrlik tuvaklarga kichkina qoshiqdan bir qoshiqcha chamalab solaman. Agar tuvaklarim kichkina bo'ladigan bo'lsa, ularga yarim qoshiqcha solsam ham bo'ladi. Endi shu xamidariya gulimizni suv bermasdan kutib turgandim, tagi qurishini. Sekingina chiqarib olamiz tuprog'idan. Bismillahirrohmanirrohim. Qarang, tomirlarini qarang buni. Hozir sizga olib ko'rsataman. Tanasini qalinligini qarang. Qanaqa qalinlashib ketdi. Tuprog'im unumdor tuproq. Bu tuvakni yarmi pinoplast bilan to'ldirilgan ekan. O'zim ekkanman-u. Ko'pgina pinoplast solganman. Shu mana tuvagimizni teshikchalaridan tomirlari chiqib har xil shaklga kirib boshlabdi. Bitta ham qoldirmayman pinoplastini. Pinoplast ishlatsangiz ham bo'ladi, keramzit ishlatsangiz ham bo'ladi. Hozir endi keramzit tanqis emas, oldin keramzit topsam qiyinroq bo'lardi. Va keramzit ishlatmay pinoplastni ko'proq ishlatardim. O'zi ham tomirlari pinoplastni ham teshib o'tib ketibdi. Chiqarib olish qiyin bo'lyapti. Mana uzib ham oldimda shu bitta tomirni. O'rtoqlar, aksiyadan foydalanib qoling. Sizlar uchun rosa talashib tortishdim.
Bəzi hazır qıldılar bu kışı mənə. Xoyl, mən pisçiklərinizi cüdəyəm, yaxşı görürkən siz. Rasa tortuştuyuz, aksiyakı deyirin deyip. Kuldular o kişi. Bak pisçiklerim, ne yakışık görmem, onlar benim için kadirli dedim. Bu aksiyadan faydalanıp kalırlar. Kim buna aksiya bulmaydı? Bir ay yine de zorga kondurdum. Uzayım, ayamastan soğan ikanman penoplasını kullarım orup gitti. Penoplasını çıkaraman degenci. Hoppa. Oy xudo. Çarçap gitti kolum. Karin. Pinoplastni o'rtasidan katta tomir teshib chiqqan. Tomirlarni ko'rib turibsiz, juda ham sog'lom, ko'z tegmasin. Endi o'zi bilan o'zi bo'lar ekan. Yonlaridan tuproq solmoqchi edim. Ozgina ozgina tushiramiz. Hamma yog'ni to'kib, sochib rasvo qilyapman har doimgidek. İloji yok. Şu tagiga taşlangan toshagimiz aynen şu tozdirishim uchun hamma yog'ni rasvo qilishim uchun taşlangan. Menga e'tibor berib o'tmaysizlar. Tozalab olaman hozir hamma joyda. Mana ana endi gulimizni tuproq bilan to'ldiramiz. Tagiga ozgina tuproq solaman yana yumshoqroq bo'lib joylashsin. Mana endi joylashtirsak bo'ladi. Tuprog'imizni joylashish uchun shunaqa har doim urib-urib ekaman. Shunda tomirlarni orasiga yaxshi joylashadi. Bu tuprog'ni, mana bu mahsulotlarni sotuvga qo'yib juda ko'pchilikni og'irni yengil qildi desak ham bo'ladi. Sababi boshqa viloyatlardan ham menga yozishadi. Shukronaxon, keramzit jo'natib bering yoki ipen jo'natib bering, uzun marketda qimmat ekan, magazinimizda qimmat ekan degan narsalarni ko'p eshitaman shu gaplarni. Ilojim bo'lsa jo'natib berishga harakat qilaman. Ilojim bo'lmasa jo'nata olmayman. Qo'limda yosh bolam bor. Hozir menga oson emas ko'chaga ha deb chiqib kelaverish. Shuning uchun uyda o'tirib, yana mana kerakli bo'lgan mahsulotlarni bemalol zakaz qilib olsangiz bo'ladi. Menga o'xshab yosh bolasi borlar yoki menga o'xshab homiladorlar qiynalmasdan ba'zilarini turmush o'rtog'i ha deb ko'chaga chiqishiga qo'ymaydi. Uydan o'tirib turib mana shu ekrandagi nomerga telefon qilib, uyingizgacha dastavka qildirib olsangiz bo'ladi. Dastavka xizmati bepul emas, pullik, lekin unaqa qimmat bo'lmaydi. Bu gulimni har doim oshxonamda saqlardim. Endi bu gulim magazinimga chiqsa ham bo'ladi, sababi katta tuvakka ekildi. Bo'yi uzun tuvakka ekildi. Va sovuqqa ham uncha-muncha chidamli gul, palma ya'ni bu. Hozir buni bitta cho'miltirib sizlarga polni ko'rinishini ko'rsataman. Mana o'rtoqlar, gulim cho'milib keldi iliqdan issiqroq bo'lgan suvda. Ataylab chanqashini kutib turgandim.
Bunaqa chiroyli bo'ladi deb kutmagandim desam yolg'on bo'ladi. Men kutgandim shunaqa chiroyli bo'lishini. Menimcha oldingi tuvagidan ko'ra yana ham chiroyli bo'ldi va bo'ylari ham baland bo'lib ko'rindi. Endi tuvakni balandligi evaziga bu. Hozir buni endi ipenda bitta sprey qilib qo'yaman. Ipenni stressdan chiqishiga yordam beradi, gulimizni immunitetini ko'tarishga yordam beradi. Har qanaqasiga yordam beradi. Bir haftada bir marta sprey qilaman. Keyin yana qarang. Mana bu eskirgan, birinchi chiqargan barkchasi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha tagidan yorilib eskirib qolgan. Buni olib tashlasak ham bo'ladi. Eskirgan barglarning sarg'ayishi tabiiy hol. Mana tashladik. Tagidan qarang, detka beryapti. Hali aytganimdek, tuprog'i mana suv berganimizdan keyin bosildi. Yana ozgina tuproq solib, mana shu detkachasini salgina ko'mib qo'yadigan bo'lsam, yana tagidan detkacha berayotgan bo'ladi. Bu tuprog'imizni natijasini ko'rsataman. Bunga o'tkazganimdan keyin qanaqa holatga o'zgarganini gulimizni 100% ishonch bilan aytaman. Agar ishonchim bo'lmaganda men gulimni ekib ko'rmasdim. Tuproqni sostavi menga yoqqanligi uchun yengilligi, o'sha qo'lingiz bilan ushlab ko'rganingizda his qilasiz, sizga qanaqa grunt yoqish yoqmasligini. Menga juda ham yoqdi bu tuproq. Shuning uchun ekishga qaror qildim. Lekin baribir sizlarga ozginadan keyin natijalarni ko'rsataman. Qaysi tarafga o'zgarganini gulimizni. Va ekranda yana bir marta qoldiraman bu telefon nomerlarini. O'sha insonni ishoning, universal magazin ekan, hamma narsa bor, hatto lichuzapon, tialetlarni ham sotuvga qo'yishlarini taklifini berdim va u kishi qabul qildi. Ko'pchilik qiynalayotgan edi tialet, lichuzapon topolmasdan. Endi mana shu insonga murojaat qilsangiz, meni nomimdan chiqsangiz, sizga anchagina arzon qilib berishadi. Xohlagan vaqtingiz, xohlaganingizcha mahsulot olishingiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, shu nomerlarni yozib oling, saqlant qiling telefoningizga, yo'qotib qo'ymaslik uchun. Keyin videoni qidirib yurmaysiz qiynalib. Shu bilan video roligimni yakunlasam ham bo'ladi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.